O'zbekistondan Rossiyaga boruvchi fuqarolar havo yoki temir yo'llar orqali shuningdek shaxsiy avtotransportlari bilan ketishgandi. Endilikda fuqarolarimizga har tomonlama qulay bo'lishi uchun avtobus qatnovlari amalga oshirilmoqda. Bu haqda batafsil navbatdagi lavhada tanishasiz. Avtobus 51 pasajirga mo'ljallangan, qishda va yozda hamma qulaylikda yaratilgan konditsionerlari, pechkalari juda ham yaxshi ishlaydi. Pasajirlar chegaradan o'tishiga ham qulayliklar yaratilgan. Bu yerda yo'lovchilarga yuqori darajada servis xizmati ko'rsatish va tashuvlar xavfsizligini ta'minlash masalalariga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Yo'nalishga chiqishdan oldin avtobuslar texnik ko'rikdan, yo'lovchilar esa tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. Bundan tashqari yo'lovchi tashish faoliyati sug'urta kompaniyasi tomonidan sug'urtalangan ekan. Avtovokzalda bizni obdan tekshirishdi, tibbiy ko'rikdan o'tkazishdi, kasallikka chalingan chalmagani aniqlashdi. Avtobuslar yaxshi, sharoitlari hech qanday muammo yo'q. Shu o'rinda aytish joizki, yo'lovchilarga nafaqat avtobuslarda, balki avtovokzalning o'zida yo'q, sifatli xizmat ko'rsatilishi yaxshi yo'lga qo'yilgan. Shahribon Hojiyev va Asror Ibrohimov, Yoshlar.